G'alabasini Krishtianu kabi nishonlaydigan bokschining hayoti ham Ronaldoniki kabi og'ir qismatga ega. Bugun sizlar bilan Shahram G'iyosov haqida gaplashamiz. Shahram bugungi muvaffaqiyatlarga erishishi oson bo'lmagan. U Buxoroda o'ta oddiy oilada tug'ilgan. Bolaligida og'ir moliyaviy qiyinchiliklarni bokschi hozir ham eslab turadi. Bokschining hayoti 2016-yildagi Rio Olimpiadasida butunlay o'zgarib ketdi. Ringdagi tezkorlik, kuchli zarbalar va turli shoular uni yulduzga aylantirdi. Ayniqsa chorak final jangida kubalik afsona Ronel Iglesiasni yengib, g'alabasini Ronaldo kabi nishonlaydi va butun dunyo e'tiborini o'ziga qaratadi. U 2017-yilda jahon chempioni bo'ldi va Osiyoning eng yaxshi bokschisi deya e'tirof etildi. Shundan so'ng professional boksga o'tib, hozirda zo'r seriya qayd etmoqda. Ilgari Shahram doim quvnoq, ringda shoular ko'rsatadigan hazilkash yigit edi. Ammo bugun siz ko'rib turgan G'iyosov mutlaqo boshqa odam. U bugun og'ir bosiq, hayotning eng og'ir zarbalaridan toblangan metin iroda sohibi. 2025-yilning mart oyida Franco Acampoga qarshi jangga tayyorlanayotgan paytda Shahram hayotidagi eng og'ir zarbani qabul qilib oldi. Ya'ni u 2 yoshli jajji qizalog'ini yo'qotdi. Qalbida qayg'u bo'lishiga qaramay, u ruhan sinmadi va ringga chiqdi. Raqibini 4-raundda nokaut qilib, ko'zda yosh bilan ushbu g'alabani marhuma qiziga bag'ishladi va unga baribir jahon chempioni bo'lishiga va'da berdi. Shahram G'iyosov haqidagi fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring.